qanday qilib qimmat kontraktli universitetlarning kontraktini o'zingiz ishlab topishingiz mumkinligini ko'rsatib beraman. Kontrakt pulini to'la beramiz va o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. Chet elda orttirgan barcha bilimlarimni, jumladan Amerikada, Yaponiyada, Moskvada, Xitoyda, Tailandda orttirgan barcha bilimlarimni men sizlardan ulashaman. Aziz ota-onalar, farzandingiz o'zi tayyorlanib o'z kuchi bilan universitetga kirib, o'zini salohiyati bilan kontrakt pulini to'lasa nima deysiz? Shunday ekan azizlar, barchalaringizni, abituriyentlar, ota-onalar, barchalaringizni webinarimizda kutib qolamiz. Webinarda siz bu programmamiz to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Sog' bo'linglar.